Qaysidir qismi odamlarni qaysidir qismi shu ichki ishlar organlari xodimlariga tanqidiy munosabat. Negativ doim shunaqa ular ko'p. Endi bu afsuski o'sha masalan biz ko'cha deymiz, ko'cha deymiz, ko'p ko'chani ko'rganmiz, bilamiz, tanaymiz, qanaqa ko'chaligini ham bilamiz. Ko'chani o'zi ham biladi buni. Shuning uchun bolalarni yoshligidan katta bo'layotgan paytda qiziqishi baribir ko'chada bo'lganligi sababli ko'chadagi shu boya aytdik-ku, valyajni yurib, bemalol yuradigan, jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan, birovlarni narsasini olib qo'yib, shuning uchun nakazaniy olmasdan o'zini atrofida klan deydi, shunaqa bolalarni yig'ib olib yuradigan odamga har doim havas qiladi, baribir yoshligidan bolalar o'shaqa stremitsiya qilib shularga borgisi keladi. Ular endi o'zini orasida u eski paytdan qolib ketgan jargondagi har xil narsasiz gaplar, masalan, militsiyani boshqachasiga gapirib, ichki ishlar idoralari xodimlarini boshqacha so'zlar bilan endi gapirishadi. Shu so'zlarni gapirib, o'zini asli uni tagida nima ma'noyotganini bilmasdan, nima uchun negativ xayol bo'layotganini bilmaydi. A bu o'sha на подсознательном уровне deydi, yoshligidan o'sha o'sib ketganidan quyilgan har xil kinolar, там jinoyatchilarni ulug'lantiradigan takoy kinolar ko'rib havas qilishadi. Shuning uchun odamlarda shunaqa fikr bo'ladimi deb o'ylayman, lekin har doim biron bir bittasini muammosi chiqsa, kimdir unga nisbatan jinoyat sodir etsa, yo uyida biron bir muammo bo'lsa, birinchi bo'lib 112 telefon qiladi. Militsiyani yomonlaydi, har xil negativ gap gapiradi, lekin birinchi bo'lib muammo bo'lishi bilan 112 telefon qiladi ular. Shuning uchun bu hammasini to'g'ri qabul qilish kerak deb o'ylayman. Vaqt soati kelib, o'zligiga kelib shu narsa ta'sir bo'lgandan keyin tushunadi deb o'ylayman. Shu ko'cha deb yurgan o'z vaqtida shunaqa ko'chani gullatib, gulqilatib yurgan insonlar bilan ham gaplashganimizda o'zligi ham tan olishadi. Hozir o'sha aqlim bor. Mana shu aqlim bilan hozir o'sha yerga qaytsam, hayotda bu yo'lda yurmasdim. Undan ko'ra shu pok halol sizlarga o'xshab o'z farzandlarimni katta qilib, oilam bilan bo'lib, o'zimni shu davlatga, o'zimni xizmatimga qatib yurib, foydam tegadigan inson bo'lganim yaxshiroq ekan deb o'zimni ham tan olishadi.